Bilamizki, poraxo'rlik jamiyat barqarorligining muhim asosi bo'lgan adolatning yo'qolishiga olib keladi. Agar bu kabi holat adolat posbonlari, qonun himoyachilari tomonidan sodir etilsa-chi? Gap shundaki, Jizzax viloyatidagi advokatlik firmalaridan birida ishlovchi shaxs $4000 pora olayotganda qo'lga tushdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi hamda viloyat prokuraturasi xodimlari hamkorligida navbatdagi korrupsion holatning oldi olindi. Fuqaro arizasiga ko'ra o'tkazilgan tezkor tadbirda viloyatdagi advokatlik firmalaridan birida advokat bo'lib ishlovchi shaxs qo'lga olindi. U fuqaroning 2 nafar tanishlarini Milliy gvardiyaning Jizzax viloyat boshqarmasiga xizmatga kiritib qo'yishini aytib, evaziga $4000 talab qilib kelgan va pullarni joriy yilning 11 may kuni Zardor tumani hududidan o'tgan A376 avtomobil yo'li bo'yida joylashgan choyxonalardan birida olgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Ming afsuski, ushbu shaxsning o'zi huquq himoyachisi, unga ishongan fuqarolarning huquqlarini himoya qilishga mas'ul bo'la turib, mumay daromad ilinjida qonunni chetlab o'tishga harakat qildi. Masalaning yana bir jihati borki, bu davlat organlariga ishga kirish istagida bo'lgan nomzodlarning belgilangan normativlarga mos bo'lishi. Milliy gvardiyaning Jizzax viloyat boshqarmasiga ishga kirmoqchi bo'lgan ushbu 2 nafar nomzodning xizmatga muvofiqligini tegishli sinovlar asosida belgilovchi mas'ullar bor albatta. Bizni xavotirga solgani ba'zi shaxslarning noqonuniy xatti-harakati evaziga jamiyat imizda ishga kirish uchun kimlargadir pul berish kerak degan noto'g'ri tushuncha shakllanib qolishi. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.